yo'llar azal azaldan uzoqni yaqin va insonlar og'irini yengil qilib kelgan buxoro shahrida aholi sonining ko'payishi bilan bir vaqtning o'zida avtomobillarga bo'lgan ehtiyoj ham bir vaqtning o'zida ortib bormoqda aynan o'tgan yili davomida buxoro shahar hududida va unga yaqin bo'lgan hududlarda yuk avtotransport vositalarining harakatini ta'minlash maqsadida bir qator yangi yo'llar foydalanishga topshirildi va bu foydalanishga topshirilgan yo'llarni ahamiyati qay darajada ekanligini bilish maqsadida bugun biz buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati rahbari ulug'bek shukrullayev bilan suhbat olib borishni niyat qilganmiz ulug'bek aka keling dastavval buxoro viloyatida aynan yangi foydalanishga topshirilgan yo'llar haqida ma'lumot berib o'tsangiz darhaqiqat juda o'rinli savol berdingiz shahzod mana demak shu yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash yo'l transport hodisalarini oldini olish ayniqsa bugungi kunda ana shu transport vositalarini kundan kunga ortib borishini inobatga olgan holatda yangi yo'llarni barpo etish parallel ko'chalarni tashkil etish borasida ishlar olib borilmoqdaki <laughs> ushbu ishlarning namunasi sifatida mana o'tgan yil ikki ming yigirma ikkinchi yil o'sha dekabr <laughs> oyining oxirgi kunlarida foydalanishga topshirilgan buxoro <laughs> xalqqa avtomobil yo'li <laughs> tashkil etildiki bu ham bo'lsa ancha buxoro shahri atrofidagi harakatlanuvchi transport vositalarini harakatini yengillashtirdi keling endi aytib o'tingchi ushbu yo'llarni tashkil etishdan asosiy maqsad nimada asosiy maqsad xabaringiz e, bor e, transport vositalari kundan kunga ortib borishi natijasida bir qator noqulayliklar ko'chalarimizda shahar ko'chalarida ayniqsa yuzaga kelmoqda va buxoro shahrining o'zida shu kecha kunduzda statistikaga e'tibor beradigan bo'lsak ellik mingta transport vositasi harakatlanadi bundan tashqari shaharga qatnovchi shaharlararo transport vositalari viloyatlararo xalqaro yuk tashuvchi transport vositalari inobatga olgan holda ushbu avtomobil yo'llari o'zining yuklamasidan ortig'i bilan ishlayotganligini ko'rishimiz mumkin ushbu noqulayliklarni bartaraf etish tig'izlikni yechish tirbandliklarni yechish maqsadida parallel ko'chalarni yangi yo'llarni barpo etishga ehtiyoj paydo bo'lmoqda va ushbu yangi barpo etilgan avtomobil yo'li ham demak shahar ichida de va shahar atrofida harakatlanuvchi transport vositalarini harakatini yengillashtirish ya'ni a uch yuz sakson avtomobil yo'li yani bu 214 yuz kilometrdan to 261 yuz kilometrgacha bo'lgan oralig'dagi <laughs> avtomobil yo'li <laughs> o'zini yuklamasidan ortig'i bilan ishlayotganligi bu tasdiqlangan va mana shu yuklamani yumshatish harakat xavfsizligini ta'minlash shahar atrofi va shahar <laughs> ichida harakatlanuvchi transport <laughs> vositalarini xavfsizligini ta'minlash maqsadida mazkur avtomobil yo'li tashkil etilgan endi tabiiy ravishda savol tug'iladiki ushbu yangi foydalanishga topshirilgan yo'l haydovchilarga qanday afzalliklar bera oladi Dar haqiqat ushbu avtomobil yo'lining bir qator afzallik tomonlari bor ya'ni bu afzallik tomonlari nimadan iborat keling men bularni birin ketin aytib o'tsam mazkur tashkil etilgan avtomobil yo'li demak biz mana bu yashil fonda ko'rib turganingiz buxoro xalq yo'li, ya'ni a uch yuz sakson b avtomobiyo'li o'n besh kilometr masofadan iboratligi shahar ichi bo'ylab harakatlanganda esa yigirma bir kilometrdan iboratligi aniqlangan bundan tashqari yangi tashkil etilgan ushbu avtomobilda beshta piyodalar o'tish joyi va bitta demak choraha mavjudligi shahar ichi bilan harakatlanganda o'ttiz ikkita piyodalar o'tish joyi to'qqizta svetofor yettita chorraha mavjudligi aniqlandi va mazkur avtomobil yo'li e, demak shahar ichi bilan harakatlanish va shahar atrofi bilan harakatlanish bevosita e, mana shu chorrahalari svetoforlari piyodalar o'tish joylari birma bir, bir tekshirilishi natijasida demak o'z öz o'zidan e, ko'rinib turibdiki mana bu yangi barpo etilgan a uch yuz sakson b buxoro xalq avtomobil yo'li transport vositalarini bir manzildan ikkinchi manzilga to'xtovsiz harakatlanishni istashsa Iı, bu yangi tashkil etilgan yo'l ular uchun juda ham qulay hisoblanadi keling shu o'rinda aniq bir faktorlarga e'tibor qaratishingizni iltimos qilib qolgan bo'lar edik agarda yangi foydalanishga topshirilgan yo'ldan haydovchilar harakatlansa qancha daqiqani qancha vaqtlarni tejagan bo'lishadi albatta mana shu o'rinli savol demak ko'pchilik haydovchilarimizda bugungi kunda mana shu ayniqsa ertalabki tig'iz vaqt oralig'ida yoki o'sha avtomobil yo'llarida o'zini yuklamasidan ortiq bilan ishlagan vaziyatda ba'zida tirbandliklar e, demak yuzaga kelayotganligini ko'rishimiz mumkin va ko'pchilik haydovchilarimiz bunga e'tiroz bildirishi mana shu o'z belgilangan vaqtdan kechikib o'z manzillariga yetib olishlarini e, eshitamiz ko'rib turibmiz mazkur avtomobil yo'lini biz e, tekshirganimizda mazkur avtomobil yo'lining oraliq masofasi o'sha aytib o'tganimdek o'n besh kilometrni tashkil etishini va birinchi manzildan o'sha e, demak rabotak ko'prikgacha bo'lgan masofani bosib o'tish uchun bor yo'g'i o'n besh daqiqa sarflanishi aniqlandi shahar ichi bo'ylab harakatlanganda esa demak ushbu oraliq masofa yigirma bir kilometr ekanligini va qirq e, besh daqiqada yetib kelish e, mumkinligi aniqlandi qarangki o'z öz o'zidan ko'rinib turibki deyarli demak o'ttiz e, daqiqani haydovchilarimiz o'z e, foydalariga e, tejab qolishlari mumkinligi o'z öz o'zidan aniqlanyapti ushbu jarayonda <laughs> va bundan tashqari mazkur avtomobil yo'li yangi barpo etilgan uch yuz sakson b buxoro xalq avtomobil yo'lida bitta chorraha mavjudligi va beshta piyodalar o'tish joyini inobatga olgan holatda avtomobillarning yoqilg'i sarfi ham o'z o'zidan tejalishi ya'ni kim ushbu masofaning uzoqligi va ushbu avtomobil yo'lida piyodalar piyodalaruvchis joyi svetofor qurilmalari chorahalarning <laughs> ko'pligini inobatga olib yoqilg'i sarfi yuqoriligi va ushbu yangi bap etilgan yo'l bilan harakatlanganda esa yoqilg'i sarfining tejalishi aniqlandi va haydovchilar albatta bundan unumli foydalanishsa kelgusida o'zlarini cho'ntaklariga ham o'zlarining vaqtlarini ham tejagan bo'lishar edi ushbu avtomobili ko'pchilik haydovchilar uchun juda ham qulay hisoblanadi va ular ushbu avtomobildan bilgan haydovchilarimiz unumli foydalanishmoqda shu orqali men barcha haydovchilarga ayniqsa xalqaro Uh, yuk tashuvchi transport vositalari haydovchilariga eh? viloyatlararo qatnovchi shaharlar aro qatnovchi yoinki o'sha g'ijdvon shofirkon vobken yo'nalishidan demak qorolbozor kogon tuman kogon kogonshar yoki qashqadaryo surxondaryo viloyatiga chiqib ketishni istagan haydovchilardan qashqadaryo surxondaryo yo'nalishidan demak xorazm qoraqalpoq uh, respublikasiga yoinki toshkent shahriga yo'lga otlangan haydovchilardan mazkur yangi tashkil etilgan avtomobil yo'lidan unumli foydalanishlari bu o'z navbatida ularning demak ham vaqtlarni tejashini va shuningdek yoqilg'i sarfini tejashini inobatga olgan holda juda ham qulay ekanligini inobatga olib ushbu avtomobil yo'lidan unumli foydalanishlari va eng asosiysi yo'llarda harakatlanganda belgilangan tartibda amaldagi yo'l harakati qoidalariga qat'iy rioya qilishlari va qat'iy rioya qilingan har qanday qoidaga rioya qilgan haydovchi pirovardida yo'l ravon va oq bo'lishini inobatga olgan holda ushbu avtomobil ldan foydalanishlarini tavsiya etaman rahmat fikrlar va yuqoridagi ma'lumotlar uchun hurmatli teletomoshabinlar <laughs> yuqorida <laughs> guvoh bo'lganingizdek amalga oshirilayotgan tub islohotlar zamirida fuqarolarimizga qulaylik yaratish va ko'ngilsiz holatlarni oldini olishdan iboratdir e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling